Assalomu alaykum akalar, mana tushirish jarayoni. Yuz qismlarini ko'rsataman mana. Mayda putaq, sasna 100% mana. Kimga qiziq bo'lsa, mana har doimgidek kamandir. Mana tushirmoqda. Pol qalay ekan? Pol zo'r ekan. Zo'r ekanmi? Qochib ketmaydi, qo'rqmang. Mana yuz qismlari. Yirtillab turibdi, mana, yirtillab. Asal sukab qo'ygan ustiga laklab qo'ysangiz bo'ldi. Yirtillab chiqadi. Yangi pechatlarimiz les komil keladi, Xudo xohlasa. Hozir les investni les komilga o'zgartiramiz pechatni. Kimga qiziq bo'lsa kelaveradi. Molni necha pulga sotdingiz? 2 million 400. 2 million 400. Voy, tat, bo'zaymidi? Ha, zo'r bo'zak. Emma bo'zak. Ha. Kofe necha pulga oldingiz? O'ylantirib qo'yingiz. Kelinaveradi. Asaka yog'och bozori mana hamma tushirmoqda.